Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlar uchun yana bir yangiligimiz bor. Chiroyli ayiqlarimiz bor. Mana chaqaloq chiqarish marosimi, sunnat to'yi, 1 yosh va tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazish uchun Nurik Studioga telefon qilsanglar, chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sizlar uchun xizmatingizga tayyormiz. Tanlovda hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'l. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Bugun tabrik loyihamiz Beruniyda o'tadi. Intizor opamiz tug'ilgan kunlarini tabriklaymiz. Umr yoshlari uzoq bo'lsin. Yuzga kirib yursin. O'ktambek og'amiz otidan boramiz, ukasi otidan va yana farzandlari nomidan xudo qilsa chiroyli qilib tug'ilgan kunini o'tkazib beramiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Tabrik loyihalari kerak bo'lsa, pastdagi nomlarga telefon qilsangiz, sizlarning ham tug'ilgan kunlarini chiroyli qilib beramiz. Hello deb chaqirib adashmoqlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling hammangizga. Omad. Sog' yuringlar, salomat. Avul yoqdi aralab, so'zlar aytsam shamalab, erkak qiz qo'y bu so'zlarim amanat. Hey, mana u meni paraqat, mana u meni. Kechan tug'ilgan kunidan tabriklayman. Xudoim 100 yoshga kirgay. Ballarni baxt bilan sog' bo'lib, biz ham baxtimizga sog' bo'lib birga, Xudoim. Xudoim bilan teng qartayib, qo'sha qarib, birga Xudoim. 100 yoshlarga kirgay. Apa, tug'ilgan kunlaringizni tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'ling. Dadam bilan birga qo'sha qarib, baxtimizni ko'rib, yig'asi bilan qiziqamiz ko'rib. Sizni yaxshi ko'ramiz. Hamisha sog' bo'ling baxtimizga. Apa, tabriklayman. Xudoim sizni baxtimizga hamisha sog'-salomat bo'lib yurasiz. 100 yoshlarga kirgin. Hamisha bizni baxtimizga hamisha ko'rib yurasiz. Apa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Xudoim 100 yoshlarga kiring. Dadam bilan qo'sha qarib, sizni baxtimizga sog' bo'lib yuring hamisha. Апа, тұрған көсіпі тәйіп өкімі, бақытымызға сау бұрын, дәрімі әттен қаты. Янына бағында. Болып болып үшті. Болып өткен. Thank you.
Thank you.
سدم كلهم كلاس جنكار سدم عيدين سنة فنان شراي قام جمزي جانم شمال قصة شمال دريا قشسة دريا غادم يوم ريحسة يوم غردم بشكر من بشكر من دم Thank you.
Gerekmez.